Bu mani muayz o'g'lim. Yotishini qaranglar, dumini qimirlatib qimirlatib qo'yadi uyqularida. Yugurib ketyaptimi, bilmayman qayergadir ham. Uxlayapti maza qilib. Jonim mani. Asal bolam deb bu mani. Rosa yaxshi ko'raman shuni. Mana. Mana g'irillab uxlayapti maza qilib. Kimga mazza, shunga mazza. Mani erkatoyim bu. Erkatoyim, miyav miyav bu. Mani lalam bu, mani o'zim o'g'lim. O'zim tuqqanman bu bolani. Mani lalam bu, mani lala o'g'lim. Ana. Dumini likillatib qo'yadi bu uxlayotganda. Lalam mana bu lala o'g'lim. Mana mani o'g'lim. Mana buni lapalari. Chonimdan-da. Mana shu mani o'g'lim-da mana. Mazza qilib